Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, qadrli kanalimiz a'zolari, aziz obunachilarimiz, barchalaringizga kun davomida yaxshi kayfiyat doim hamrohingiz bo'lsin deya mana ko'rib guvoh bo'lganlaringizdek, men 12-iyul kuni mana Sankt-Peterburg shahrida joylashgan aeroport Kulkovada mana kelganman. Bugun mana Sankt-Peterburg o'sh yo'nalishi bo'yicha Uralsk aviakompaniya tomonidan promo reyslar yo'lga qo'yilgan edi. Xabaringiz bor, aynan mana shu yo'nalishda hozirgi kunda biletlar narxi arzon holatda mana sotuvga, ya'ni prodajaga chiqqan. Mana qarshimdagi akamiz ham mana bizdan onlayn ravishda bilet olgan edilar. Kelib mana registratsiya jarayonlaridan o'tdilar. Batafsil ma'lumotni keling endi o'zlaridan bilib olamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz, Abdullaboy? Zo'rmisiz? Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Yurtdoshlar, mana shu Zatullo ukamiz bo'ladi. Shu Zatullo ukamizdan onlayn tarzda avia bilet olgan edim. Mana bugun 12-iyul aeroport Kulkovada turibmiz, ishonchli bilet. Mana o'zi kelib kuzatib qo'yib, registratsiyalardan o'tkazishga yordam qilib, onlayn bilet olgan edim. Mana ishonchli qo'limda mana. Hech qanday aldash yo'q. Yaxshi bola, yaxshi yigit. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat akajon, joyingiz sog' bo'lsin. Bo'pti, men sizlarga ham Izzatjondan bilet olish tavsiya qilaman. Ishonchli. Rahmat, joyingiz sog' bo'lsin. Hurmatli yurtdoshlar, telefon raqamlarida har doimgidek video roligimizni opisiyona qismida hamda kommentariya bo'limlarida qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Akajon, bir aytib o'tsangiz, siz adashmasam O'zbekistonga o'tib, Surxondaryo viloyatiga borasiz, to'g'rimi? Ha, nasib bo'lsa o'shdan Surxondaryo viloyatiga yo'l olaman, nasib. Nima sababdan siz aynan o'sh yo'nalishiga bilet oldingiz? Arzon bo'lganligi uchunmi yoki? O'sh yo'nalishiga arzon tushganligi uchun o'sh yo'nalishiga bilet oldim. Ha, necha pulga oldingiz biletni aka? 8,5 ming so'mga oldim o'sh yo'nalishiga. Ha, hozirgi kunda mana Termizga ham reyslar bor, lekin qimmat. Hozir mana shu kecha kunda 21,900 rubldan bo'layapti. Chem u narx olgandan ko'ra 8,5 mingga o'shga, ya'ni 23 kg bagaj, 10 kg urushna tarifiga olganlaringiz ma'qul. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar aziz obunachilarimiz. Sizlar uchun qo'limizdan kelgancha kunlik yangiliklarni, ma'lumotlarni berib borishga harakat qilamiz. Mayli, sog' bo'lasizlar do'stlarim. Sizni ham bir o'zingiz tilaklaringizni aytib qo'ysangiz. Mayli, omon bo'lingizlar yurtdoshlar. Ishlaringizga rivoj. Hammangizning sog' bo'lasizlar do'stlar. Hop.